Sallaxana nima bilasizlarmi? Sallaxona deydi. Qushxona deyilgan narsa. Eshitganmisizlar u narsani? Qassoblar kirib, molni so'yadigan yerni bizada endi Xorazmda sallaxona deydida, qushxona deb aytiladi. Bir qassob, ajoyib hikoya bu menga yoqadi. Bir qassob shogirdlarına aytibdi, boringlar tuya ekkanglar debdi. Tuyani olib kelibdilar endi so'yish uchun. Kelib shu qushxonani oldina girza alyumin deb qo'yishadi. Tuya kichkina hayvon emasda, uni bir ikki odam italagan bilan girmaydi, uni bir yo 3-4 odam tortgan bilan girmaydi. Shu italabdilar, italabdilar, tortibdilar. Tuya girmaymishda nega? Qushxonaga girmaymishdan tuya. Qassob chiqibdidan shogirdlarına kimni olganingni taniysanmi debdi. Taniyman debdi. Ama mahalladagi falonkasdan oldim. Bor akka shu egasini deb. Buni egasi girzib bermasa, bu tuyani girzib bo'lmaydi bu yerga. So'yish kerak uni girzib ol. Egasini chaqirib kelibdilar. Egasi tuyani oldina tushibdi-da, ipini ushlabdi-da, shunday deb sallaxonaga giribdi, ya'ni qushxonaga giribdi. Girgan ekan, izidan tuya ham giribdi-da. Bechora egasi kissasidan pulni chiqaribdi-da, qassobga beribdi-da, men tuyamni sotaman debdi. Nima uchun sotmaysiz axir? Nima sotmaysiz? Договор berdik. Gapirsak, bu bizani tuya qoqing desa, yo'q sotinma. Manga ishonib o'shanacha girganni men bu yerdan tashlab ketinman endi. Degan ekanda, siz tushuntiribmisiz Novi kimmi? Ya'ni bir insonga bir inson ishonib yo'lga chiqdimi, u hech qachon tashlab ketilmaydi-da. Tushundingizmi? Bu Rossiyaga olib borib tashlab kelgayli, chet olib borib tashlab kelgayli, bir biznesga kirganda o'rtada tashlab ketgayli, umuman hayotdagi boshqa narsadan bir inson sana ishondimi, hech qachon tashlab ketmadi. Bu yerda bir chiroyli bir oladigan hikmat borda. Manga ishonib dedi shu qushxonagacha, ya'ni jonini fido qiladigan darajagacha girdimi shu tuya, men tashlab ketibman deb tuyani pulini qaytib berib, qaytadan chiqib ketgan. Xulosa nima desa, sizga bo'lgan ishonchga xiyonat qilmang hech qachon. Tushundingizmi? Tushunarlimi?